do'stlarim, aziz vatandoshlarim, bizlar san'atkorlar karantinda jim o'tirish yo'q, ya'ni biz ijod qilyapmiz. Albatta siz aziz muxlislarim uchun, ashaddiy muxlislarim uchun tez kunda yangi qo'shiq premyerasi. Sizlarni zerikirmaslik uchun albatta nima deydi, ijod qilyapmiz. 5 ta qo'shiq yozdim karantinda, xudo xolasa bitta-bitta premyera qilaman. Albatta Dilso'z YouTube kanalida bu haqda ko'proq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Qo'shiq avtorlari Umid Obidov, Bahodir Nizomovga katta rahmat. Azimida qo'shiqni qanaqaligini bizning kayfiyatdan bilib olishingiz mumkin, marhamat. Albatta, kayfiyatlar bo'lsin. Bo'lsin. Sog' bo'ling. Bizning ijro uchun ko'zalapamizga ham kattakon rahmat. Juda ham zo'r ijro, vobshe super ashula. Yo'q, men Umidga qaradim. Umid dedim-ku, o'tkirki bo'lmaydi. Voy Umid.